Nega soda va uksus bilan oyog'imni vanna qildim? Hozir shu haqida gaplashamiz. Haftada 2 marta bu vannani qilib, sizlar bomba natijaga erishasizlar. Gap nimada haqidagini hozir aytaman. Sizlar ungacha videoni oxirigacha ko'rishni unutmanglar. Juda ham foydali ma'lumot bo'ladi. Bu yog'iga kunlar isyapti. Oyog'inglar terlashni boshlaydi va terlagandan keyin hidlanadi. Soda bilan uksus birga qo'shilganda kuchli antibakterial, kuchli antiseptik va zamburug'ga qarshi ishlaydi. Sizlar bu vannani qilib, oyog'inglarni birinchidan terlashidan, ikkinchidan hidlanishidan qutulasiz. Bu eng samarali, arzon va juda ham xavfsiz bo'lgan usul hisoblanadi. Bundan обязательно foydalanib ko'ringlar. Oyoq terlashida, hidlanishida taqqa-taq to'xtaydi. Haftada 2 marta foydalanganinglar bilan. Bu videoni tarqatib qo'yishni, menga obuna bo'lishni va albatta like bosishni unutmanglar. Joningiz sog' bo'lsin.